Assalomu alaykum. Turar joy obyektlarini kadastr pasportini shakllantirish va ularga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi yuzasidan ma'lumot berib o'taman. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 2-sentyabrdagi kadastr sohasida ayrim davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamentlarini tasdiqlash to'g'risidagi 535-sonli qarori asosida ushbu davlat xizmatlaridan foydalanish mumkin hisoblanadi. Ariza beruvchi kadastr pasportini olish va davlat xizmat olish uchun Davlat xizmatlari markaziga o'zi kelib murojaat etadi yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ushbu xizmatdan foydalanish uchun ro'yxatdan o'tadi. Ariza beruvchilar o'zi kelib murojaat etgan taqdirda Davlat xizmatlari markazi xodimi ariza beruvchi nomidan so'rovnomani elektron shaklda mustaqil ravishda to'ldiradi. Uchinchi, shaxslar manfaati uchun harakat qilayotganda so'rovnomaga belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan ishonchnoma ilova qilinadi. Vafot etgan shaxs nomidan uning yaqin qarindoshlari murojaat qilishi mumkin bo'ladi. So'rovnomaga ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni tasdiqlovchi hujjat ilova qilinadi. Ariza beruvchi davlat xizmatidan foydalanishdan uni ko'rsatishning har qanday bosqichida bosh tortish huquqiga ega hisoblanadi. Ariza beruvchi davlat xizmatidan foydalanishdan bosh tortganda uning so'rovnomasi ko'rilmasdan qoldiriladi. Ko'chmas mulk obyektiga kadastr pasport quyidagi hollarda rasmiylashtirilishi yoki qayta rasmiylashtirilishi mumkin hisoblanadi. Ko'chmas mulk obyekti bo'yicha birlamchi xato ishlar bajarilganda, ko'chmas mulk obyektining bir qismi begonalashtirilganda yoki yer uchastkasi alohida bo'linganda, qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalari xususiylashtirilgandan so'ng ularning bir qismiga bo'lgan huquq boshqa shaxsga o'tganda, yer uchastkasining maydoni yoki chegara nuqtalari o'zgarganda, ko'chmas mulk obyektining manzili belgilashda yoki o'zgartirishda, o'z yer uchastkasida tegishli ruxsatnomalarni rasmiylashtirmasdan qurilgan bino inshootlar mavjud bo'lganda kadastr pasport rasmiylashtirish yoki qayta rasmiylashtirish lozim hisoblanadi. Kadastr pasporti obyektning murakkabligiga qarab quyidagi muddatlarda tayyorlab beriladi. Ko'p kvartirali uydagi kvartiralar uchun 5 ish kunigacha muddatda, yakka tartibdagi turar joy uchun 8 ish kunigacha muddatda ko'rib chiqiladi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, quyidagi hollarda kadastr pasportini rasmiylashtirish bepul amalga oshiriladi. Ko'chmas mulk obyekti bo'yicha birlamchi kadastr yig'ma jildi mavjud bo'lganda, begonalashtirilganda yoki obyektda o'zgarishlar mavjud bo'lmaganda, ko'chmas mulk obyektining bir qismi begonalashtirilganda, obyektning qolgan qismiga yoki rekonstruksiyasiz foydalanish maqsadi o'zgarganda, kadastr yig'ma jildi yo'qolganda bepul amalga oshiriladi. Ushbu hollarda kadastr pasporti 3 ish kuni mobaynida rasmiylashtiriladi.